Assalomu alaykum. Hozir kunda eng ko'p tushayotgan savollarga qisqagina javob qilib o'tib ketsak, shunaqa savollar tushyapti. Yakka tartibdagi tadbirkorman, shotimdan pulni bankdagi shotimdan qanaqa qilib yechib olaman yoki korxonaning shotidan qanaqa qilib yechib olsam bo'ladi? Yakka tartibdagi tadbirkor bu o'zining faoliyatini jismoniy shaxs sifatida amalga oshirayotgan tadbirkor hisoblanadi. Demak, fuqaro bo'ldi nima, yakka tartibdagi tadbirkor bo'ldi nima, u ham bu ham jismoniy shaxs hisoblanadi. Shuning uchun YTT shotidan pul yechib olishdi. O'zingizni solig'ingizni 4%ga o'tib ketgan bo'lsa 4% solig'ingizni yoki o'sha fiksirovaniy nalogingizni to'laganingizdan keyin qat'iy belgilangan solig'ingizni to'laganingizdan keyin hisob raqamingizda qolgan pullar hammasi sizniki hisoblanadi. Borasiz bankka, yechib bergin deb zaifga berasiz, hamma pulni hech qanaqa qo'shimcha soliqsiz yechib olasiz. Keyingisi firmada hisob raqamingizda pul bor. Firmadan qanaqa yechib olsak bo'ladi. Firmadan pulni yechib olish birmuncha qiyinroq protsess. Firmadan pulni yechishingiz uchun firmani balansini topshirishingiz, shakllantirishingiz kerak. Balans bo'yicha foydaga chiqqan bo'lish kerak. Foydaga protokol qilib, dividend e'lon qilinish kerak. Dividend solig'ini to'lab turib, keyin qolgan pulni olib chiqsangiz bo'ladi. Demak, pul yechish masalasi YTT yakka tartibdagi tadbirkor eng qulay format hisoblanadi. Biznes qilaman, pulni ko'proq aylantiraman deydigan odamning firma har doim qulay.